chiroyli yevrey qizni nemis ofitseri ko'zining oldida yechinishga majburladi. Vaqt o'tib, esa ofitser qizga mehr qo'yib, uni sevib qoldi. Film juda ham qiziqarli, oxiri nima bilan tugaganligini bilish uchun uni o'tkazib yubormasdan ko'rishga harakat qiling. Uni boshlashdan oldin esa kanalimizga obuna bo'ling va videoning pastiga like bosishingizdan chiqmasin. Videoyimiz homiysi esa Mostbet kompaniyasi. Hozirroq kommentariyga tushing va qisqa film promokodi orqali ro'yxatdan o'tib, o'z omadingizni sinab ko'ring. Demak, siz bilan qisqa film kanali. Quloqchalaringizni taqing va boshladik. Tak, film voqealari yerda yotgan qizaloqning sahnasidan boshlanadi. Lekin bu Stefan ismli bir ofitserning tushlari bo'lib chiqdi. U uyg'onib ketdi va shu tunda u bilan birga bo'lgan qizning ketayotganini ko'rdi. Lekin Stefanni yana ko'rishamizmi degan savoliga ayol yo'q deb javob berdi. Bunda ma'lumki, Stefanda avtomati bilan bog'liq qandaydir muammolari bor. Ketishi bilan unga telefon keladi va uni zudlik bilan ishga chaqirishdi. Kapitan Stefan bildiki, u Gollandiyaga yo'l oladi. Bundan bir necha yillar oldin, birinchi jahon urushida mag'lubiyatni ko'tara olmasdan, o'z vatandan qochib ketgan Kaysel II degan odamni qo'riqlash uchun nemis hujumchilari ertalab Gollandiyaga kirishdi. Bu esa o'z navbatida hech qanday taqiqlarsiz ofitserimizni eski imperatorning uyiga yetib olishiga imkon beradi. Ofitser uning hovlisiga yetib keladi va qo'riqchisiga o'zining imperatorning shaxsiy qo'riqchisi etib tayinlanganini aytadi. Uy qo'riqchisi esa unga o'z navbatida bu uyda xizmatkorlarni ta'qib qilib, ularga shilqimlik qilish mumkin emasligini aytadi. Xuddi shu paytda o'tin chopayotgan Kaysarning xotini kapitan Stefanda yaxshi taassurot qoldirishi uchun uni kechki tushlikka taklif qilish kerakligini aytayotgandi. Bu yerga Kaysarni himoya qilish uchun odam jo'natishdimi? Demak, Kaysar o'z vatani uchun hali ham muhim. Inspektor bilan uchrashgan Stefan esa undan bilib oldiki, eski imperator gapiradigan har bir gapini u yozib olish kerak. Eng asosiysi, Reyxga nisbatan qandaydir qarshi narsa aytsa. Bundan tashqari, inspektor Britan razvedkasi imperatorning oldiga o'z odamini kiritgan bo'lishi mumkinligini aytadi. Chunki ular Kaysarning uyining yonidagi shaharchada noma'lum radio to'lqinlarini aniqlashdi. Mumkinki, eski imperatorni o'g'irlab ketishlari yoki o'ldirishlari mumkin. Lekin ofitser buni ahmoqona deb atadi. Chunki Kaysar ishlardan chiqib ketganiga 20 yil bo'lgan. Bu vaqtda esa Kaysarning yoniga xizmatchi qiz kiradi. Kaysar undan savollar so'rab, bu aslida Gollandiyada tug'ilganligini bilib oldi va Kaysar unga savol beradi. Aynan shu vaqtda nemis jangchilari Gollandiyani egallab olishga kirishgan. Kaysar undan agarda nemis jangchilarining boshlig'i bo'lganingda Gollandiyani egallab olarmiding deb so'raydi. Mikke esa bunga xan deb javob berdi, chunki Gollandiya juda ham chiroyli mamlakat. Bunga esa kulib qo'ygan imperator uni kengi qilishga taklif qildi. Kechda esa qiz kapitan Stefanning yoniga boradi va unga eski imperator uni kengi kun kechki tushlikka taklif qilganligini aytadi. Lekin kapitan unga yaxshilab qarab, so'laga oqib, bundan yechinishini so'radi. Razdensiya, пожалуйста. Qiz yechinganda esa u bilan bir narsalar qilmoqchi edi, lekin bilmadim beli og'ridimi, shunchaki ortga qaytib, eski imperatorning taklifini qabul qildim dedi. Qiz esa undan boshqa narsani kutgan edi, lekin uning harakatlaridan hayron bo'ldi. Keyingi tushlik kunida esa u borib, imperatorning qo'riqchisidan imperator va xotinning yonida qanday o'zini tutish haqidagi gaplarni eshitadi va kayfiyati bo'lmasdan o'zining xonasiga qaytib kelib, u qizni ko'rdi. Bu safar esa qiz unga yechinishini aytdi. Ko'rinishidan qizning o'zi ham ko'p vaqtlardan beri och yurgan. Ofitser yechingandan so'ng esa qiz uning tanasidagi jarohatlarni ko'rdi va yigitni divanga yotqizib, ofitserning ikkinchi kallasining ustidan o'z shapkasini kiydirdi. Kalla qusib hammasi tugagandan so'ng esa yigit qizdan qolishini so'raydi, lekin qiz hech narsa demasdan chiqib ketdi. Ertalab esa eski imperatorning qo'riqchisi unga bu yerda Britan josisi bo'lishi mumkinligi, shuning uchun ham ofitser uning hovlisiga ko'chib kelishni xohlayotganini aytadi. Ertangi kun o'rtaklarga nom berayotgan imperator ofitserning kelayotganini ko'radi va Mikadan uning yangi xonasini ko'rsatishini so'raydi. Ichkarida esa Mika o'zining to'liq ismini aytib, bu haqda
hech kimga aytmasligini aytadi, chunki agarda uydagilar qiz ofitser bilan uxlayotganini sezib qolsa, buning oxiri yaxshilik bilan tugamasligi mumkin, hatto ofitser uchun ham. Ertalab esa kapitan inspektor bilan ko'rishdi. Inspektor aytdiki, ular yana bir josus signalini aniqlashgan va yaqinda yordam kuchlari kelganda ular o'sha josus signalining aniq joylashgan o'rnini aniqlashadi. Mikani ko'rgan inspektor esa qizni masa qilib so'roq qilgan bo'lardim deydi. Bu gapga esa kapitan xizmatkorga urralashib yurmasdan ikkinchi signalni topishga harakat qilinglar deydi. Mika esa yaqin shaharchadagi bir erkak bilan ko'rishadi. Bundan ma'lum bo'ldiki, o'sha nemislar qidirayotgan josus Mikaning o'zi ekan. Bu erkak esa uning yordamchisi edi. Yordamchunga agarda sen haqingda gumonlar bo'lganda seni allaqachon qo'lga olishgan bo'lardi deydi. Lekin baribir juda ham diqqatli va ehtiyotkor bo'lishini so'raydi. Hovliga qaytib kelgan qiz esa xizmatkorlarni chaqirish qo'ng'irog'ini eshitadi va to'pponchasini yashirib qo'yib, xonasidan chiqayotgan paytda Stefanni ko'rdi. Stefanning agarda inspektor unga shilqimlik qilishni xohlasa, menga ayt deb aytadi. Qiz esa bunga o'zim qarshilik qila olaman deydi. Eski imperatorning xonasida esa imperator aytdi. U yutqizayotgan urushini davom ettirishni xohlamagan va yonidagi odamlarga ham buni tushuntirishga harakat qilib o'tirmagan va ketgan. Mehmonlar ketishganda esa imperator qizdan so'radi. Mikaning yaqin qarindoshlari bormi? Agarda bor bo'lsa, ularga yordam bermoqchi edi. Mika nimandir aytmoqchi edi, lekin xonaga imperatorning xotini kirib qoldi. Shunda Mika zudlik bilan u yerni tark etadi. Xonasiga qaytib kelgan qiz esa u yerda kapitan Stefanni ko'rdi. Kapitan undan birinchi uchrashgan vaqtlardagi narsa uchun uzr so'raydi. Lekin qichima qisqa o'sha paytda o'zi uni xohlagan ekanligini aytadi. Ular birga bo'lishdi, keyin esa qiz o'zining yevrey ekanligini aytdi. Yigit esa unga buning farqi yo'qligini aytadi. Ertalab esa u qizning xonasidan chiqayotgan payti u yerda bir qutti sigaretni topib oldi. Sigaret bo'laklarida esa u qator qurolning yog'ini sezadi. Shu paytda esa inspektor uning yoniga kelib qoldi va 2 kundan so'ng Reyx kelish haqidagi xabarni eshitadi. Ofitserga beriladigan topshiriq esa ularni himoya qilish va ular 1 soatdan so'ng tekshirib chiqadigan uydagi hamma xizmatkorlarning ro'yxatini tuzib berish. Eski imperator bilan ko'rishgan yigit unga yashirincha xabarni aytmoqchi bo'ladi. Lekin endi aytmoqchi bo'lganda xotini kirib qolib, xuddi o'sha xabarni aytib berdi. Ofitser tashqariga chiqib qo'riqchi bilan uchrashganda, u qo'riqchiga eski imperator Reyx kelganida unga har xil hazirlar qilmasligini aytadi. Ofitserning uyda qurol bormi yoki kim ularni tozalaydi degan savoliga, xizmatkorlar qurollarga tegina olishmaydi degan javob oldi. Bir qancha vaqtdan so'ng kelgan inspektorga ofitser Reyxning kelish haqidagi xabarni hamma bilishini aytadi. Chunki kimdir imperatorning xotiniga ulardan oldin xabar yetkizgan edi. Inspektor esa o'z askarlari bilan u yerni tekshirib hech narsa topa olmadi va u yerdan ketdi. Ofitser esa Mikaning o'rmon tomonga ketayotganini ko'rib qoladi. Josus qiz esa o'z yordamchisi bilan uchrashib, ertangi kun Reyx kelishini va bu uni o'ldirish uchun qulaygina vaziyat ekanligini aytadi. Qiz uni o'ldirib o'zining yeri va otasi uchun qasos olmoqchi edi. Lekin yordamchi unga unday qilmasligini aytdi, chunki agarda qiz o'ldirsa, uning topshirig'i barbod bo'ladi. Bularning hammasini esa qizning isdan kuzatib kelgan ofitser ko'rib qoldi. Xuddi shu paytda esa nemislar qo'shimcha uskunalar orqali signal kelgan josusning joyini aniqlashdi va uni qo'lga olishadi. Ertalab esa Stefan qizning quchog'ida yana qo'rqinchli tush ko'rgan holda o'ziga keldi. Qiz esa undan tushlari haqida so'radi. U Polshada bo'lganligida hamkasblari butun boshli oilalarni otib tashlashgan. Stefan esa u yerda bir jarohatlangan qizchani ko'rgan va oxiri u qizcha ham uning qo'lida jon bergan. Keyin esa u jahli chiqib shu buyruqni bergan hamkasbini urgan. Qizning gaplariga ko'ra, nemis ofitserlarining hammasi shunaqa maxluqlar. Lekin yigit bu gaplarni uncha ham oqlamadi. Mika chiqib ketmoqchi edi, lekin yigit birdaniga unga o'ziga turmushga chiqishni taklif qilib qoldi. Lekin ularning bahslashuvi tufayli qiz va yigitni tutib olishdi. Xizmatkorlardan biri Kayserni chaqirib kelgani keladi. Kayser qaytib kelganda esa xotini
Xizmatkor va ofitserni tutib olgani haqida gapirib berdi. Kayserning xotini qizni ishdan bo'shatadi. Lekin Kayser ularni qoldirib yolg'iz gaplashib olishini aytadi. Yolg'iz qolganda Kayser aytdiki, yoshligida u ham bir qancha nikohsiz tug'ilgan farzandlarning ikkasi bo'lgan. Shuning uchun ham u qizni ishdan bo'shatmaydi, lekin bundan so'ng qiz bilan yigit qilayotgan ishlariga ko'z quloqroq bo'lishlari kerak. Xonadan chiqqan Stefinga inspektordan xat keldi. Inspektorning yoniga kelib esa, ofitser o'z sevgan qiz bilan ko'rishgan odamni tutib olishganini ko'rdi. U esa josus edi. Yigit esa o'z sevgan qizi josusligini anglab yetib, birdaniga eski imperatorning hovlisiga qaytib keldi. Va qiz bilan yashirincha xonada uchrashadi. Qiz boshida tan olishni xohlamadi. Lekin yigit uning yordamchisini tutib olishgani va ertami kechmi tutilganda baribir tan olishga majbur bo'lishini aytadi. Yigit hammasini sir saqlab hech kimga aytmasligini aytadi. Agarda qiz hozirroq o'sha hovlini tark etsa. Lekin Mika bu narsaga qarshi edi, chunki u o'z burchini bajarishi kerak edi. Stefan xonasiga qaytib keladi va u yerda inspektorni ko'rdi. Shu paytda ularning yoniga Reyx kirib keldi va aytadiki, Gitler eski imperatorni kechirdi va 20 yillik surgundan so'ng Germaniyaga qaytib kelishiga ruxsat berdi. Lekin bularning hammasi shunchaki yolg'on. Gitler uni chaqirib, uning atrofidagi monarxlar va u bilan tili bir bo'lgan odamlarni yo'q qilmoqchi. Tushlik vaqtida esa Reyx hamma bosib olingan joylardagi keraksiz odamlardan ular qanday qutulishayotganliklarini aytib berdi. Bolalardan va yoshi katta odamlardan. Bir marta ular eksperiment qilishgan. 10 nafar yosh bolaga ular inyeksiya jo'natishgan. Ular esa kechki tush ko'rayotgan vaqtlarda halok bo'lishdi. Lekin Reyxning fikriga ko'ra, 1 minutda 10 bolakayning o'lgani juda ham kamlik qiladi. Tushlikdan so'ng Stefan o'z vataniga sotqilik qilib, imperatorning soqchisiga Reyxning rejalari haqida hammasini aytib berdi. Kapitan. Спасибо. Keyin esa u Mikaning xonasiga ko'tarilib, bu yerda qizni topa olmadi. Chunki u o'rmondagi o'tin yorishga ketgan eski imperatorning yonida edi. Qizning gaplariga ko'ra, u butunlay ketish kerak. Lekin unda Winston Churchilldan yashirincha xabar bor. Eski imperator esa qizning gaplaridan josusligini tushunib qolib, unda yurak xuruji bo'ladi. Qiz esa birdaniga yordam so'rab hovliga yugurib keldi. Xuddi shu paytda esa Stefanga telefon keladi. Va Josning yordamchisi qiz haqida hammasini aytib berganligini aytishadi. Stefan endi tushunardi. Qiz haqida hammasini uning josusligini bilib qolishdi. U qizning qochib ketolmasligini aytib, bunga ishonishini aytadi. U qo'riqchilarga telefon qilib, hamma yo'llarni yopishlarini aytdi. Bu paytda esa eski imperatorning xotini uni topdi. Lekin imperator bilan hammasi joyida edi. Imperator xotiniga Churchilldan kelgan xabarni aytdi. Churchill unga Angliyada boshpana taklif qiladi. Gitler urushda yutqizgandan so'ng unga Germaniya boshqaruvini berishadi. Ungacha esa u xavfsizlikda bo'ladi. Lekin eski imperator bularning hammasini rad etdi. Ularning yoniga tezda mikroavtobus keldi. Qo'riqchi va ofitser uni mikroavtobusga ortishadi. Imperatorni shifoxonaga olib borish kerak deb, ofitser uning xotini va qo'riqchini shu yerda qoldirdi. O'zi esa yo'lda qizni oladi. Lekin ular chiqib ketishayotganda u yerda qo'riqchilar uni to'xtatishdi. Lekin inspektor shifoxonaga deyilishiga qaramasdan mashinani tekshirmoqchi bo'ladi. Shunda ofitser qo'riqchilar va inspektorni o'ldirib, yo'lda davom etadi. Hovlini tark etganlarda qiz Kayserga uning hayotini saqlab qolganligi uchun rahmat aytdi. Imperator Kayser esa qiz bilan xayrlashishga ulgurgandan juda ham xursand edi. Shundan so'ng qariya uxlab qoladi. Mashinani to'xtatib, to'pponchasini otib yuborgan ofitser qizdan so'radi. "Seni birorta yashirinadigan joying bormi?" Qiz uni o'zi bilan ketishini so'raydi. Lekin ofitser qolishga qaror qildi, chunki u shunchaki qariyani shifoxonaga olib keldi va u qizga yordam berganini hech kim bilmaydi. Qo'riqchilarni esa josus sotib tashladi deb bahona qilaman deydi. Qiz o'rmonga qarab qochib ketayotganda Stefan baqirdi. "Menga turmushga chiqasanmi?" Bunga esa Mika urushdan so'ng meni top deb javob berdi. Stefan esa mashinaga o'tirib, Kayserni shifoxonaga olib bordi. Shunday qilib bir necha vaqtlardan so'ng ofitserga noma'lum odamdan jo'natma keladi. Bu esa Mika o'qigan kitob edi.
Kitobning bosh varag'ida esa Mika o'zining uy manzilini sevgilisi uchun yozib qoldirgan edi. Xuddi shu vaqtda esa Mika ko'l bo'yida o'tirardi va unga premyer-ministr uchrashuvga taklif qilayotganini aytishdi. Qiz ko'tarilganda esa uning homiladorligiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Xuddi shu vaqtda esa yigit ham Berlinda urush tugaganligi haqidagi trifoka qo'ng'iroqlarining ovozini eshitdi. Bundan ma'lumki, yoshlarimiz bir kun kelib baribir uchrashadi va oxiri baxtli bo'lishadi. Shu bilan esa filmimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agarda film sizga yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Siz bilan esa qisqa film kanalingiz bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.